minora. Lekin bugun biz bu minorani remont qilamiz. Ammo bu oddiy bo'lmaydi. Bizni 10 tadan ortiq horror modlar ta'qib qiladi va har modlar bizni minorani remont qilishimizga to'sqinlik qiladi. Yuragi bo'shlar ko'rmasin. Desam ham ko'raveradi. Shuning uchun menga ko'raveringlar. Yo, what's up nigger? Bo'lonachilar, tushungan bo'lsanglar biz mana shu minorani to'g'rilashimiz kerak. Xo'p, biz qayerdamiz? Qaysi Bro, o'zi hozir boshladim. Okay, bolalar, bizani juda ko'p horror modlar kutib turibdi hozircha. Men birinchisi shu nas bosib ketgan minorani to'g'rilashimiz kerak. Okay, bu yerga mitga qo'yib oldik. Mana ularning uyimiz yo'qolib qolsa, mana shu yerdan topib kelib turibdi. Sniper. Ana yerda kimdir bor. Nimaga unaqa to'rtburchak narsa qurilgan yo'qda? What the fuck? Menga qarab turibdi. Menga qarab turibdi. Bro, yaxshilik haqida gaplashaylik. Nima yo'qqa turgansiz? Men aynan daraxt olib kelaman degan paytim turgansiz ham. Yo, what the fuck? Oldimdagi daraxtdan foydalanamiz birinchi o'rinda. Men bo'lsa biz qurollar berib qo'ygan. Okay, ana yerdagi daraxtni ham chopib kelamiz. Yo'qolsa kerak menimcha, yo'qoldimi? Xo'p, hozircha hammasi yaxshi. Bizga hech nima xavf solmayapti. Atrof to'la otlar. Okay, bu daraxtni ham olib olamiz. Okay. Vo, minora qaranglar dahshatligini. O't bosib ketganmi joyda. O'tlar olib kelaymiz. Endi bemalol yuribman. O't qoldirsak ham bular bolalaydi. Hozircha hech kim bizga xavf solmayapti. Lekin juda ko'p mod. What the fuck? Hali ham turibdi ana floss. Ta'sir qilmayapti u flossga. Nima aynan o'sha turgan? Oh fuck, ipe chiqamiz. Okay, biza o'tillarni daraxt yomg'ir? Nima ertasidan yomg'ir? Necha daraxtlarimizni ko'paytiraylik. Bunni o'zin hali ham turibdi o'shaga. Turibdi, floss qachon yo'qoladi? Shu yerdan bitta ot ko'raylikchi, u quvibki baribir. Yo'qoldi. Let's fucking go! Har qanday jonzot quroldan qo'rqadi. Mana bu yerlar yopib olishimiz kerak. Bizga nigga daraxt kerak ekan. Biz o'qini olib kelganmiz. Bitta tushib bitmasligimiz uchun, bu xavfsizlik uchun. Mana buni yo'qota olamiz. Xo'sh, yana qayerlarga? Bu yoqqa. What the fuck? Tomni ham to'g'rilash kerak. Zombilar paydo bo'lyapti. Ertasidan yomg'ir qo'yyordi. Tomni ham to'g'rilashimiz kerak ekan. Voy, tomni abjaq chiqib ketgan. Bizga nigga taxta kerak bo'ldi. Hamma o'tlarni yulib chiqamiz. O't to'lib ketgan ekan, Xo'p, o'tlarni yulib chiqdik. Endi bizga nigga taxta, bu yerlarda nigga taxta yo'q. Yomg'ir payti borish ham xavfli-da, yo'qda. Xo'p, yotoqxonaga o'tib ketaylik. Ovqat bor ekan, yaxshi ko'rmanmi ovqatni? Qurollarga chiqib ketib qopti. Yo'q. Diras snarka. Mana bularni ham yo'qotish kerak. Bularni buzish qiyin. Bizga bitta qilich kerak. Qilich bilan buzish osonroq. Okay. Qilichimiz tayyor. Yo'qol floss, yo'qol. Hozircha yaxshi. Hech qanaqa xavf solmayapti bizga bolalar. Lekin biz ko'chaga chiqsak, ana bu yerda nima borligiga ham qiziqib ketyapman. Kimdir turibdi yo'qda. Xo'sh. Birinchi tepaga hech qanaqa jonzot chiqolmaydi. Pastga tushamiz. Bizga daraxt kerak ko'proq. Bu yoqda hech qanaqa hech nima yo'qmi? Okay. Stop, ana nima edi? Nimadir yuribdi. Nimadir uchi yuribdi. Fuck, nima bu? O'qimiz tegmayapti. Mana bu yerlarni ham yopib olishimiz kerak. Bizga taxtamiz bor. Okay, keyinchalik bu yerni nega taxta bilan yopib chiqamiz. Hozircha o'qi ham bo'laveradi. Mening qornim ochib, asam tegmaydi. Hamma menga qarab turibdi. Nimaga? What? Fuck, uni qo'rqitmaydi. Aniqdaklar menga qarab turibdi, o'tlar. Mana buni dastidanmi? Qornim ochib, men bu yerni to'g'riladik. Endi bizga reshotka kerak. Reshotka bilan bu yerlarni tushib ketmayotgan qilishimiz kerak. Xo'p, reshotka solishimiz kerak bizga birinchi o'rinda. Bizda taxta qolmadi. Okay. Pastga tushishga to'g'ri kelyapti. Baribir qachon yomg'ir tugaydi? Hammasi chotki. Daraxt olib kelishimiz kerak bizda birinchi o'rinda. Yo'q, qurol bo'ldi. Zato qurol bor. Hello, motherfucker. Fuck. Portlatma. Nimani o'z kelyapti? Kim bu? Skibidi tualet. Skibidi nima qilyapti menga? Men qo'rqishli modda bo'ladi o'yladim. Skibidini ham qo'sham qo'rqishli modda. Okay, kech bo'lyapti. Biza bitta uxlab. Kim mana bu? Qurol borligi yaxshi. Flosslar yo'qolib qolyapti, o'q tiydirgan qo'ymayapti. O, quyosh botishini qaranglar. Uxlash vaqti bo'ldi. Tap uxlaymiz biz. Uxlaymiz keyin yomg'ir. Yo'qoladimi bular? Ikki kishi qarab turibdilar. Okay, turdik bolalar, biz o'rnimizdan turdik. What the fuck
chiqarib urib turuvdi. Sal insof bilan nima bo'ldi? Okey. Hamma o'lib ketdi. Go, endi pastga tushamiz bo'ldi. Bizga daraxtlar juda ko'p kerak. Xo'p, tushayotgan joy ham yaxshi hozircha. Mana qilla tushyapman. O'tlar ham bosib ketganmi joydan. Granata bo'ldi. Creeperdan granata tushar ekan. Otib ko'ramiz a. Go, pastga tushib. Yo, bismillah. Qani kim bu? Qaysi granatamni yeging kelyapti? Ma bashiringa o'g'lim. Uchib ketdi. Tikkala uchib ketdi, qo'y. Xo'sh, bizga daraxt kerak. Hozircha emas, yaxshi. Go, daraxt bojoyga boramiz. Eng xavfli joy edi, lekin qurolimizni olib olamiz. Qo'g'larni ham o'ldirib ketamiz. Baribir ovqatimiz qolmaydi yaqinda. Bu yerda nima bunday xunuk, qo'rqinchli ko'rinyapti? Buni qaranglar, bizning minora. Hozircha yaxshi bolalar, lekin biza har tundan keyin agressivlashib ketaveradi ular, bilasizmi? Har tundan keyin agressiv ketaveradi bu horror modlar. Okey, tayyor. Hech kim bizani bezovta qilmayapti. Bu yaxshi. Biza tezroq mana buni to'g'rilab olishimiz kerak. Bir nechta qo'shimchalar qo'shamiz bu minoraga. Xo'p, tepaga chiqamiz bolalar. O'tlarni ko'pligini what the fuck? Bittalab yurib chiqish kerakmi bularni endi? Go, asta-asta tepaga chiqib olamiz. Xo'sh, buni ham bosyapti. Let's go. Xo'p, tepaga chiqdik. Birinchi o'rinda bizning qilayotgan ishimiz mana bu joylar to'g'rilab chiqish va bitta joyini biz ochamiz. Ya'ni balkonga chiqish joyi bo'ladi mana shu yer. Okey, mana shu yer balkonga chiqish joyi bo'lsa, derazalarni yo'qotamiz. Mana let's go. Mana eshik qo'yamiz bu yoqqa. Eshik esa eshigimiz tayyor. Xo'p, deraza ham olib kelishimiz kerak. Bizga qum horror modlar uje yo'q menimcha. Bir chiqib qaytib chiqmayotgan qolib. Qo'limga qurolim bor-da, qo'rqoqlar. Eshik kerak emas endi. Kerak narsalarni hammasini tiqib qo'yaman. Zina yasab olamiz bolalar. Biz zinani chotki qilmasak, bo'lmasam chiqish payti, ya'ni orqamizda nimadir quvlayotgan payti o'zi biza chiqolmay pastga tushib bilgan nimalar o'tib ketamiz bilasizlar. Nimalar deyapman? Zina to'g'rilab chiqish kerak baribir. Zina eng keraklisi. Bu yoqda olib tashlaymiz. Okey, bu yoqda tekis yo'l. U mana bu yerda ham bor ekan zina. Xo'p. Aytdim. Ko'rdinglarmi? O'ldimda turuvdi. What the fuck? Uron yesak chiqar ekan ular. Yo, what the fuck? Yo'qmi, boshqa yo'qmi? Xo'sh. Ancha qiyin bo'lyapti. O'qib bu. Qanday qo'li qiyshiq odamman, ha? Let's go. Ana bu yerni ham to'g'rilaymiz, ha. Nigga. Xo'sh, bu yer chotki bo'lman. Bizning birinchi qurgan eng yaxshi zinamiz hozircha. Keyinchalik ham update qilamiz u. Ana bu yerdagini optlaymiz. Let's go. Yaxshi. O'tlarni yo'qotishimiz kerak. Ana bu yerda nima bor ekan? Juda qiziqayman. Bitta odam ham turibdi yo'qda. Hali ham ketgan yo'q, qaranglar. Heylar. Uxlolay. O'tlar juda ko'p ekan. Hozircha eng muammosi shu o'tga tosh ham kerak. Biza kirkasib olishimiz. U nima qilyapti bega? Qanday sen portalsiz bu yoqqa kelib qo'llang? Bu yoqlarda yurmaydi-ku, bu oddiy dunyoga yurmas. Kerak mana bola. Cho'chiq, ha? Nima qilyapti bega bu? Bu bolalar o'zimizda minoraga qaytamiz. Shit. Kirib ko'ramiz bega hozir. Har bitta joyga o't bosyapti. Har bitta joyi. Buni to'g'rilab o'tadi. Bola buni achilab bizga kirka kerak. Go kirka solamiz o'zimizga. Keyin tosh qazimizda toshli narsalar qilamiz. Bo'lmasam qiyin bo'lyapti. Stop. Men mana bu qurilgan. Endi yaxshi. Xo'p, biza hali derazalarni ham yopishimiz kerak. Oltin qo'yib qo'yamiz mana bu yerga. Bolalar, qarochi bizga bitta kirkacha kerak. Taxtalik kirka. Yo, endi biz tosh olib kelamiz. Toshlar zamon, tosh odamga aylanamiz biz. O'tlar juda ko'p ekan, ha. Mana bu yerdagi o'tlarni ham olib ketdik. Go. Endi eng qiyin missiyaga boramiz bolalar. Ya'ni shaxtaga tushish. Go. Mana bu shaxtaga tushaman. Bizga fakil ham kerak, ko'mir kerak bu uchun. Ko'mir ham kerak bizga. Strashni bo'lmaydi menimcha. Hozircha mana shu yerdan olaveramiz narsalarni. Bola bu narsalar bizga bitta versta ham kerak. Qo'limizga yurayotgan. Toshlik kirka solaman endi. Toshlik kirka. Bilyapsizlarmi, bizga hali hech kim xavf solmayapti, bu yaxshi. Biz yaxshi umr kechiryapmiz, ha. 16 ta horror mod ketdi. Bola nega qarab spiritual ketib qoldi. Qo'y, rashki nimaga? Qazimin yana. Xo'p, menimcha chiqish vaqti keldi. Bizda 48 ta tosh bor. What the fuck? What? Qotdi! Tipiya. Nima qotdi? Virus kirib keldi. Virus qaranglar. What the fuck? Boshlandi. Close. Mana yo'qotish kerak. Boshqaringa yo'g'im virus kirib keldi, qotgan-ku deylarmi? Don't touch. Nima dedi? What the fuck? Mana qaranglar virusda. Don't touch the block. Fuck, bola blokka. Voy, men urug'da o'tyoraman deb boltamni o'tyoribman. Mana bu blokka tegmaydi yozilibdi. Yozyapti boyaniki virus. Lekin men baribir tiyaman.
Qo'rqishli bo'lmadi. Nimadan qo'rqamiz? Shu ham qo'rqishli narsami bo'ldi? Men qo'rqmayman. Men yoninglardaman. Mana bu blokka tegmaydi yozilibdi, lekin men bunga tegmasam bo'lmaydi. Bu umuman kerak blok bizlar uchun. Xo'p, bizga bitta lapa ustiga chiqib bussam yoki oldidan buzaveraman. To'xtanglar, men ishim chiqib qoldi. Mana bu yerda katta o't asam deyapti. Okey, o'tdan qolmadi hech nima. Boshqa hech kim yo'qmi? Asam tegmaylar meni. Virusga o'xshab ketmay, olim kelmaylar. Og'zingizlarga virusim tiqayveraman. Okey. Xo'sh, mana bu blokka tegmaydi o'zicha. Qancha tegsa nima bo'lar ekan? Nima qila olar ekan menga? Nima bo'lyapti? Nimadir qilasanmi menga? Okey, men yarmi yo'q blokingni o'zi. Pastga tusha olmayman-da lekin. Xo'p, qanaqa qilib bussak bo'ladi buni? Baribir pastga tushish kerak ekan-da, bo'ldi. Okey, boltamni oldim. Biz o'z joyimizga qaytishimiz kerak. Mana bu yerlarga fakil qo'yishim kerak. Buni qorong'u. Xo'sh, tepaga chiqib olamiz. Blokni oxirigacha buzaman. Nima bo'ldi? Qani sani ko'rasizlarmi? Ulardan kelmaydi menga nimadir qilish. Blokka teginmaydi yozirgan o'zicha. Nima bo'ldi? Qanisan? Bizga ana bu yerga borib kelishimiz kerak. Ya'ni u yerda qum bor va derazalarimizni yopib olamiz biz. Mana bloklarni buzib taylaylik. Kerak emas bular. Bular buzildi. Endi biz qum olib kelamiz ana bu yoqqa borib. Qani go. Let's go. Mana bularni buzib taylasak-chi. Mana shunaqa buzsak yaxshi, ha? Voy, jonim ketma. Biz qum olib kelamiz, ha. Keyinchalik bular bilan shug'ullanamiz. Ya'ni ularlar bilan. Hech qanaqa xavotircha qilayotmanglar. Bizda qurol bor. Biz ko'proq qum olib ketishimiz kerak. Menimcha yetadi. Bizda 35 ta qum bor. Uyga qaytish vaqti bo'ldi. Biz nihoyat butunlay yopilamiz va ana bu yoqqa chiqib ko'raman baribir. Tepaga. Seni uzoqdan turib baqirishdi mendan. Olimga ko'rish men bilan. Qovurish uchun bizga pechka kerak. Pechka qurib olamiz bitta. Xo'sh, pechkaga ko'mirimiz yo'q-ku bizani. Xo'p, mayli, ozgina tushimiz shart. Va eng yomoni shu, bilasizlar. Shaqday tushmasak biz umuman rivojlana olmaymiz, ha. Go bolalar, biza shaqday tush vaqti bo'ldi. Shaqday tushamiz. Ya'ni mana bu shaqda. Ko'ryapsizlar, mana bu yerda juda ko'p katta shaqda ekan bu. Ulaman. O'zi kimdir kelib nimadir qilib ketsa, ani ulaman. Nima menga qarab o'tiribsan? Uzoqdan meni ko'rolmaysan. Qanaqa meni ko'ryapsan? Ana bu ot qaramayapti-ku menga. Nima sen qarab o'tiribsan menga? Uzoqdagi mol menga qarab o'tiribdi. O'zing xohlading. Qaramas kerak edi menga. Anomaliya bo'lyapti faqat. Men qo'lim qiyshiq desam, oyog'im ham qiyshiq ekan. Okey, asta tushib olamiz. Go. Kech bo'lyaptimi? Yo'q, hali kech bo'lgani yo'q. Biz ko'mir, boshqa narsalar topishga ulguramiz. Ko'mir mana nima edi? Mana bu. Ko'mir kerak menga. Nima bu? Qanaqa ruda? Ana ko'mir bolalar. Let's fucking go. Bu juda katta shaxta ekan. Ko'mirni olib ketamiz hammasini. Xo'p, bizda 10 ta ko'mir bor, lekin bu yetmaydi. Ana bu yerga ham tushib ko'mirlarni olishimiz kerak. Buning uchun biz suvga sakraymiz. Xo'p, biz taymizga ikkita blok qo'yib olmasak, keyinga o'xshayapti. Chunki ana bu yerda qaranglar, qana qorong'u. Nimadir kelib qolsa, men inamni ko'raman. Endi tepaga chiqish vaqti keldi. Asta tepaga quraveramiz. Xo'sh, okey. Mana bu yerga ham ko'mir bor ekan. Yana ko'mir. Wow, ko'mir zavodi. Okey, ketdik biz endi o'z minoramizga chiqamiz. Xo'sh, bizda yetarlicha ko'mir bor. Bu aniq 24 ta ko'mir butun oilamga yetardi. Okey, nice baby. Men ozgina qiyinroq bo'ladi o'yladim, chunki 16 ta horror mod meni tinch qo'ymasdi kerak edi. Ichiga skibidi tualtam bor. Xo'p, bularni ikki pastdan uzmasak bular ko'payib ketaveryapti. Bizda yetarlicha ko'mir bor. Xo'p, mana bu oynalarimiz bo'libdi. Endi buni ko'paytiramiz. Kichkina oyna qilishimiz kerak biza. 32 ta kichkina oyna aniq yetib o'rtadi. Tomni ham o'pishimiz kerak. What the fuck? Tomdan xohlagan odam o'shib tushadi. Nima bo'lgan bu tomga? Bizga 3-jahon urushi bo'lgan. Hamma joyga o'q yoyilayotganda bo'lyapti. Okey, biza oynamiz tayyor. Hammasi jotga. Bitta tom qoldi. Nega taxta kerak tomga? Nega taxtdan qaydan topaman meni shu paytda? Ish bo'lyapti. Hozir biz uxlaganimizda 20 ta odam uyimga kirib, to'polon qiladi. Qaranglar, men buni bilaman. Hali kechman. Quyosh qanday yaxshi, lekin 16 ta horror mod bilan. Okey, blokka tegmaydi. Bittasi kelib yozib ketdi meni ustimdan. Ertaga keladimi deyman u. Ishdilarmi? Eshik ochildi. Ishdilarmi? Kech bo'lib uxlayman. What the fuck? Blokka tegmay. Shu kanalga 708 ming obunachi yig'ilsa, shu videoning keyingi qismini sirroshni chiqaraman. Ungacha esa obuna bo'lib turinglar.